Yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlash, sodir etilishi mumkin bo'lgan yo'l transport hodisalarining oldini olish hamda fuqarolarning harakatlanish madaniyatini yanada oshirish maqsadida Navoiy viloyati Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining yo'l transport hodisalarining sodir etish sabablarini o'rganish, bunga imkon bergan shart-sharoitlarni muhokama qilishni tashkil etish to'g'risidagi farmoyishiga muvofiq viloyat Ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan mahallabay ishlash tizimi joriy etildi. Unga ko'ra, 1 yil davomida 3 marotaba undan ortiq qoida buzarlik sodir etgan shaxslar sariq, shuningdek mast holda transport vositasini boshqargan, qarama-qarshi yo'nalishga chiqib harakatlangan, yo'l patrul xizmati inspektorining qonuniy talabini bajarmagan, yo'llarda harakatlanish qoidalarini buzib, turli ko'rinishdagi ko'cha bezorilik holatlarini sodir etib, ijtimoiy tarmoqlarda muhokamalarga sabab bo'layotgan, shuningdek yengil tan jarohati bilan bog'liq yo'l transport hodisasi sodir etgan huquq buzar haydovchilar qizil toifadagi guruhlarga ajratildi. Har oyning yakunida ularning ro'yxatlari shakllantirilib, yashash mahallasida hududiy profilaktika inspektorlari bilan hamkorlikda ta'sirchan muhokamalar o'tkazilishi belgilandi. Dastavval Navoiy shahridagi 36 ta hamda Karmana tumanidagi 43 ta mahallalar kesimida ichki ishlar organlari rahbarlari, tayanch punktlari profilaktika inspektorlari, yo'l patrul xizmati xodimlari, mahalla faollari yig'ini raislari hamda aholi ishtirokida muhokamalar tashkil qilinib, tadbir ta'sirchanligini oshirish maqsadida tahliliy video lavhalar namoyish etib kelinmoqda. Bundan tashqari, fuqarolarga amaldagi yo'l harakati qoidalariga amal qilishlari lozimligi yuzasidan qat'iy ogohlantirishlar berilib, barcha turdagi harakat ishtirokchilariga ularning burch va majburiyatlari aks ettirilgan maxsus bukletlar va tarqatmalar tarqatildi. Bu kabi profilaktik tadbirlar viloyat hududi bo'ylab davom ettirilmoqda.